Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Yo'ldoshova Matoy, Chexiyaning Charles universitetida tahsil olganman. Bir qizga 40 hunar oz deganlaridek, hozirgi kunda men siz tomoningizdan tashkil qilingan Yangi O'zbekiston universitetining birinchi bosqich magistranti. Xitoyning AIESEC tashkilotida O'zbekistondan vakil sifatida startap konsultant. IT Investment Centerda startap loyihalar rahbari. Shuningdek, IT Product Manager va bir nechta startaplar asoschisiman. Avvalambor, siz biz xotin qizlarga yaratib berayotgan imkoniyatlaringiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Mazkur imkoniyatlar tufayli men IT sohasida ko'plab natijalarga erishdim. Bulardan magistraturada bepul ta'lim olyapman. Xorijda o'qidim, malaka oshirdim. Undan tashqari, 15 dan ortiq mamlakatlarda hamkasblar orttirib, birga loyihalar amalga oshirdim va hali hanuz birga ishlab kelmoqdaman. Siz o'z nutqlaringizni birida "O'zbekistonda kambag'al oila qolmaydi" degandingiz. Shu nutqingizdan ilhomlangan holda Anora loyihasiga asos soldim. Anora loyihasi qisqa muddatda o'rtacha uydan turib 200 dollardan 2000 dollargacha daromad qilish ta'lim platformasi hisoblanadi. Hurmatli prezident, hozirgi nutqingizdan ilhomlangan holda yana bir yangi niyat qildim. Bundan keyin dunyodagi eng zo'r programmistlar qayerda desa, o'zbegimni qizlariga yetadigani yo'q deb tan olishmaguniga qadar harakat qilaman va bu va'dam ustida siz va xalqimiz oldida so'z beraman. Botir, bugunni o'zida qaror qabul qilasan, Ummatoy qizimni, Yo'ldoshevani o'zingga maslahatchi qilib olasan. Mana shunday o'zbek qizi nimaga qodir ekanligini ko'rsatib turganlari bilim bilan, iftixor bilan "Man buyuk elni farzandiman" deganlari uchun man onasimisiz? Sizga mingdan ming rahmat demoqchi edim. Keling, bir rasmga tushay siz bilan.